Afganistonda o'zbek tiliga e'tibor so'nggi vaqtlarda keskin kamayib borayotgani aytilar ekan. Britaniyaning muhim shaharlaridan biri Manchesterda bu tilga e'tibor oshib bormoqda. Bu shaharda yashayotgan o'zbek faollari esa bugun mana bu yerda yirik madaniy tadbir o'tkazishdi. Bu tadbirda so'z mulkining sultoni Amir Alisher Navoiy, Shoh Zahiriddin Muhammad Bobur, shuningdek Amir Temur sohib Qur'on hayoti va faoliyatlari haqida birma-bir ma'lumot berildi. E'tibor oshishini shundan ham sezish mumkinki, bu yerda yashayotgan oilalar farzandlari o'z ona tillarida gapiradilar. Ayni holda o'z ona tillarida mana bugun bu mahfilga kelib she'rlar o'qidilar. Nishonim bor jahonda sen bilan bordir nishon. Saf terror tarixi dunyoda bu guftorim tili. Tadbirchilar tomonidan bu Amir Alisher Navoiy kabi buyuk shaxslar jonlantirildi. Ustoz, ijozat bersangiz. Siz she'riyat mulkida sulton bo'lib, jahonga o'zbek shon chehratini yoydingiz. Turk tilida ashorlar bitdingiz. Ustoz, sevgan g'azallaringizdan birini o'qib bersangiz. Barakalloh. Albatta o'qib beraman. Boshni fido ayna ato qoshiga, jismni qil sadqa ana boshiga. Ikki jahoningga tilarsan fazo, hosil et ushbu ikkisin rizo. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad ham ularning aytishlaricha yangi naslga bobo ajdodlarini yaxshi va chuqur tanitish bo'lgan.